Mana navbatdagi zina poyamizni qo'yib, apalifkalarini yechdik. Ko'rishingiz mumkin. Juda idealniy holatda. Juda chiroyli chiqqan. Uyi fasoniga mos. Mana bu keyingi zina poyamiz. Quyib apalifkalarini nima qilib qo'yilgan. Hozir apalifkalarini yechamiz. Mana bu yerga esa mushukni bolalari ishini evlab ketibdi, evlayam o'z ishini qilib ketibdi. Nima ham qilamiz? To'g'rilab qo'yamiz. Mushuk bu ishini qilmasligi uchun nima ish qilish kerak? Kommentariyada yozib qolinglar. Endi keyingi zina poyamiz mana bu yerga tushadi. Razmerlari 16 ga 30 santimetrdan tushyapti. Mana navbatdagi zinamizni beton quyish jarayoni. Zinaning mustahkamligi mana shu vibratorni chalish bilan birgalikda bo'ladi.